Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Sizlar bilan yana Instauz. Bugun Instagramda profilni muzlatish yoki o'chirishlarga o'taman. Birinchi o'rinda Instagramga kirib olamiz. Kirganimizdan profilga o'tib olamiz. Shunga o'xshagan nuqtachani yozamiz tepadagi. Center account kiramiz. Texnik informatsiya degan joyga kiramiz. Keyin pastda uchinchidan eng pastdagini yozamiz. Pastdagini yozamiz. Profil yozamiz. Tepadagi muzlatadi, pastdagi profilni o'chirib tashlaydi. Menga masalan hozir profil kerak emas, shuning uchun o'chirib olaman. Sizlarga vaqtinchalik kerak bo'lmasa, shu tepadan tanlaysizlar. Menga olib akkaunt kerak, shuning uchun o'chirib olaman. Подождите yozamiz. Keyin другой yozamiz. Подождите yozamiz. Подождите. Instagram profil parolimizni yozamiz. Подождите yozamiz. Keyin удалить akkaunt chiqadi. Agar muzlatmoqchi bo'lsanglar, boshqa narsa chiqadi. Shuni yozamiz. Biroz vaqt olishi mumkin. Bo'ldi, akkaunt o'chib ketdi, endi uni tiklab olmaydi. Instauzga obuna bo'lib,